Assalomu alaykum. Kanalimizning ashaddiy muxlislari. Bugungi hikoyamiz juda ibratli hikoya. Oxirgacha eshitishga harakat qilinglar. Alloh taolo 3 ta do'stni sinamoqchi bo'lib, bir farishtani odam suratida yuboribdi birinchi do'st oldiga. U do'st pesakan badani. Ya'ni pest oldiga kelib, haligi farishta sen uchun dunyoda eng yaxshi narsa nima deb so'rabdi. Shunda haligi pest aytibdi: "Meni odamlar ko'rsa ustimdan kuladi, mendan jirkanishadi, mendan qochishadi. Men uchun eng yaxshi narsa bu sog'lom teri, chiroyli teri." deb aytganida haligi farishta boyagi pestni qo'llarini silaganida pislari yo'qolib, badani chiroyli bir teri, sog'lom teriga almashib qoldi. Va shunda haligi farishta yana aytibdi: "Senga eng yaxshi mol nima?" debdi. "Qaysi hayvonlardan eng yaxshisi deb sen uchun?" deb so'raganida, "Men uchun eng yaxshi hayvon bu tuya" debdi. Shunda haligi farishta boyagi pesga bir Alloh taolaga duo qilibdi-da, bir tuyani beribdi va tuyani qonida bolasi ham bor ekan. Haligi odamga aytibdi: "Bu tuya sen uchun barakali bo'ldi, ol" debdi. Va ikkinchi do'stni oldiga ketibdi. U do'stni oldiga boribdi. U do'st kal ekan, sochi yo'q, kal ekan. Haligi do'stga ham xuddi birinchi odamga bergan savolda beribdi: "Sen uchun eng yaxshi narsa nima?" U kala aytibdi: "Men kalman, meni ko'rgan odamlar ustimdan kuladi, mendan qochishadi, mendan jirkanishadi. O'shaning uchun boshimda sochim bo'lsa, soch, sog'lom soch men uchun eng yaxshi narsa" debdi. Shunda haligi kalni boshini boyagi farishta silagan ekan, boshlaridan sochlar o'sib chiqibdi. Sog'lom insonning boshidek bo'lib qopti. Va farishta yana aytibdi: "Sen uchun eng yaxshi mol nima?" U aytibdiki: "Men uchun eng yaxshi narsa bu sigir" debdi. Shunda haligi farishta Allohga duo qilibdi-da, bir qonida bolasi bor sigirni beribdi va aytibdi: "Sen uchun, senga bu mol barakali bo'ldi" deb topshirib ketibdi va uchinchi do'stni oldiga boribdi. Ya'ni u do'st ko'r ekan, ko'zlari ko'rmas ekan. Uchinchi do'stni oldiga boribdi va unga ham savol berib: "Sen uchun eng yaxshi narsa nima?" Boyagi ko'r aytibdiki: "Men uchun eng yaxshi narsa bu ko'zlarim ko'rsa, butun dunyoni ko'rsamidim, boylik dunyoni go'zalligini ko'rsamidim, ko'zimni oldi qop qorong'i, shasani ko'rmayman" deganida haligi ko'rni ko'zlarini silabdi va ko'r ko'zlari ochilib, butun dunyoni ko'ra boshlabdi. Va haligi ko'rga ham aytibdi: "Sen uchun eng yaxshi mol nima?" Va aytibdiki: "Qo'ylarim bo'lganda yaxshi bo'lardi" deganida, bir sog'liq qo'yni berib, qonida bolasi ham bor ekan, aytibdiki, Allohga duo qilib aytibdiki: "Bu qo'y sen uchun barakali bo'ldi" debdi. Va qo'ylar haligi qo'yni berib, farishta ketibdi. Va oradan yana bir ma'lum bir vaqtlar o'tgandan keyin Alloh taolo yana ularni sinash uchun boyagi farishtani odam suratida, xuddi o'sha oldingi holatda qanday kelgan bo'lsa, o'sha suratda yana qaytarib jo'natdi. Boyagi farishta kepti, haligi pest oldiga kepti. Eshigini taqillatib pest chiqib, pestga aytibdiki: "Men musofirman. Yo'lda kelayotganimda adashib qoldim. Menga seni tanangni sog'lom qilgan Allohni o'rtaga qo'yib so'rayman. Meni hojatim uchun bir tuyangni bersang, manzilimga yetib olsam" deganida haligi pes aytibdi: "To'g'ri, lekin bu tuya, bu boyliklar hammasi menga ota-bobomdan qolgan meros. Senga bera olmayman" debdi. Va farishta duo qilibdi: "Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsang, oldingi holatingga Alloh taolo qaytarib qo'ysin" debdi. Va chiqib ketibdi. Ikkinchi do'st kalni oldiga ketibdi.
Kelge ham aytibdi. Men musofirman, yo'limda adashib qoldim. Seni boshingga soch o'stirib qo'ygan, seni boy qilgan Alloh taolani o'rtaga qo'yib so'rayman. Menga bitta molingni ber. Deganda u kal ham shu gapni aytibdi. Men ota-bobom boy bo'lib kelgan, bu narsalar men ota-bobomdan qolgan meros. Senga bera olmayman. Farishta aytibdi. Agar yolg'on gapirgan bo'lsang, Alloh taolo seni yana o'sha holatingga qaytarib qo'ysin debdi. Va uchinchi do'stni oldiga boribdi, boyagi ko'rni oldiga boribdi. Ko'rga aytibdi, men musofirman, adashib qoldim. Meni shu qornim och, yeyish uchun bitta qo'yingdan bersang, seni ko'zlaringni ochgan, seni boy qilgan Alloh taoloni o'rtaga qo'yib so'rayman, menga bir qo'yingdan bersang hojatim uchun debdi. Shunda haligi ko'r aytgan ekan, meni boy qilgan Alloh, ko'zlarimni ochgan ham Alloh. Ana qo'ylarim, xohlaganingcha, xohlaganingni tanlab ol debdi. Shunda farishta aytgan ekan, qo'ylaring o'zinga buyursin. Meni Alloh jo'natgan bir farishtaman. Ikki do'sting meni sinovimdan o'ta olmadi, Allohning g'azabiga uchradi. Sen Allohning sinovidan o'tding, Alloh sendan xursand bo'ldi. Va yana dedi, bu ishlaringni barokatini berdi. Sen Alloh taoloning sinovidan o'tding deb. Haligi ko'rni qo'ylarini qaytarib, o'sha yerda uni duo qilib ketgan ekan. Shunday ekan azizlar, Alloh taolo ba'zida insonlarga boylikni berib sinar ekan. Ba'zida esa o'sha boylikni olib qo'yib, kimgadir baxtni berib sinaydi, kimdandir o'sha baxtni olib qo'yib sinaydi. Shunday ekan bu hayot sinov. Nimaiki boshimizga kelmasin, nimaiki boshimizga tushmasin, bu albatta sinov. Ana shu sinovlardan eson omon o'tishda Allohning g'azabidan saqlashni va Allohning duosi, farishtalarning duosini olishdi va Alloh taoloning yoniga borganimizda yuzlarimiz yorug' bo'lishini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Va sinovlardan o'tishda barchaga kuch-quvvat tilaymiz. Kanalimizni kuzatib borganlaringiz uchun barchaga katta rahmat.